Alg'o gelg'o bo'la boshlayapti. Ya'ni tushlariga har xil san'atkorlar kiryotganmiş. Rayhon uni tushiga kiribdi. Ha, Rayhon o'rmonni bir kechada qo'shiq aytib yurganmiş. Rayhon, o'rmonni chetida yurishga nima boshinga? Undan ko'ra bir hovlini chetida turaversang bo'lmasmi-la? Deydigan odam yo'q. Xuddi shu payt Rayhon o'rmonni bir chetida o'ynab yurgan paytda o'rmondan mahluq, ya'ni maymunlarning eng kattasi King Kong chiqib qopdi. King Kong Rayhon tomonga qarab kela boshlayapti. O maymun, yaqinroq kel. Bir keyinga obayapti seni. Rayhon qo'rqib ketdi va qocha boshlayapti. Qaramay qochaver Rayhon. Maymun Rayhonni o'rmonga qarab quvlab ketdi. Rayhon qochib o'rmonga yashirinib opti. Maymun shunda hech kimni o'rmonga kirgizmay qo'yibdi va o'rmon yonida qo'riqchilik qila boshlayapti. G'alati maymun ekan u. Yurishlari ham g'alati. Menimcha u Rayhonni qo'shiqlarini yaxshi ko'rsa kerak. Shuning uchun Rayhonni o'g'irlagan. Ana endi Rayhonga yordam berish uchun ko'p